Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Navbatchi kim dediniz? Navbatchi Ahmedov. İsminiz kim? Komil. Komil aka, ismim Sirojiddin, advokatman. Nasir Hoca Akbar advokatman. Ertalab sizlarga borganimda menga birinchi zamila Gududa deb aytdilar. Gududa keldim, Gududa yo'q. O'shanga sizlarga qaytadan murojaat qilaman. Eshitasiz mana? Eshitaman. Komil aka, siz bilan bo'lgan suhbatimiz zaps bo'yapti. Hoca Akbar qayerda? O'shatga Gududa bizni birinchi zamimiz Gududa olib ketdi dedim, aka. Ha, zaps bo'yapti. Siz ogohlantiraman. Menga rostini ayting, bu zaps hozir ommaviy axborot vositalariga joylashtiriladi. Nosirov Hoca Akbar hozirda qayerda? Ichki ishlar bosh boshqarmasida. Ichki ishlar bosh boshqarmasida yo'q. Endi bilmayman. Sizlardan ichki ishlar bosh boshqarmasiga kim olib ketdi va qaysi hujjatga asosan olib ketdi? Qachon olib ketdi? Aka, telefonda ko'p narsa, ichki haqqim yo'q. KPPga kelsangiz, o'sha yerda bas. Men sizdan qarang, telefonni qo'yib qo'ymang, zaps bo'yapti. O'zingiz ichki ishlar organlariga o'zingiz anaqa salbiy anaqa keltirib qo'yasiz, agar hozir qo'yib qo'ysangiz, tushunasizmi? Ha, sizga qo'yib qo'yayotgan yo'qmi? Ha, men sizni ogohlantiraman, qo'yib qo'ymang. Men sizni ogohlantiraman. Men siz bilan chiroyli gaplashyapman. Qonuniy murojaat qilyapman. Qonosir Hoja Akbar himoyam ostidagi shaxs bilan nima sababdan meni ko'rishtirishdan bosh tortib, menga to'sqinlik qilyapsizlar. Shunga menga oydinlik kiritib bering. Aka, men sizga to'sqinlik qilyotgan yo'qman. Xo'p, nimaga menga yolg'on gapiryapsizlar? Nasibga yolg'onim gapirayotgan yo'qman. Qayerda Hoja Akbar, qayerda? Sizlarda KPPda hujjat bo'ladi. Kim kiryapti, kim chiqyapti? Kim sizlarda jurnal bo'ladi, ichkarida kim bor? Menga hozir bilib bering. Nosir Hoja Akbar qayerda hozir? Ichki ishlar bosh boshqarmasida. Qaysi bo'limda qayerda? Bo'limini bilmayman. Ichki ishlar bosh boshqarmasida. Sizlardan chiqib ketayotganda hujjatga yozilishi kerak. Qayerga kim olib chiqib ketayotgan? Aka, menda chiqib ketmagan. Menda chiqib ketganda men bilardim. Siz jurnaldan ko'rib bering o'sha narsani. Menda u jurnal yo'q, aka, u jurnal. Umuman jurnal tutmaysizlar, sizlar eslab qolasizlar hamma narsani. Imini siz aytayotgan jurnal yo'q, aka. O'shani surishtirib bering, men kutib turaman. Men shoshilayotganim yo'q. Telefonni qo'yib qo'ymang deyapman, siz bilan chiroyli gaplashyapman. Aka, men ham sizni yaxshi gapirib turaman. Hop, bo'ldi, bilib bering, men kutib turaman, men shoshilayotganim yo'q. Men shoshilayotganim yo'q, bilib bering. Menda bittagina telefon bitta, ozdan qo'yib, men so'rashim kerak buni. Siz qo'yganingizdan keyin qaytib ko'tarmaysiz yoki qaytib qilmaysiz qaytarib? Qilaman, men sizga qaytarib qilaman. Bo'lmasa, rahbarim qiladi, men o'zim qilaman. Bo'ldi, kutib turaman, bo'lmasa qaytarib, mana shu nomerimga tushdimi? 666. Ha? 666 mi? Qolgan nechiga? Men boy yozib olganman, bu aprezidentimas. Ay, bu hozir men boshqaman deyotdingiz, endi boyiga manman deyapsiz. Boya ertalab borganimda men siz bilan gaplashganman. To'xtatiring, men sizning nomeringizni aytaman. 666 63 63. Ha. Ha, ertalab yozib olgansiz? Ha, shu yerda. Ani hozir endi yo'q, men boshqaman, o'zgarganman deyapsiz. Nima deysiz? Hozir boshqacha gapirayotdingiz, men bilmayman, men o'zgardim deyapsiz. Men u meni ismimni olib ketmaganda men uni siz so'rayotgan fuqaro. Xo'p, shu kim ismini olib ketilgan bo'lsa hujjat bo'ladi. O'sha narsani bilib bering deyapman sizga. Telefonda aytmayapsan, hech mumkin emas deyapman. Hozir rahbarim chiqaradi deyapman. Bo'lsa sizga qaytarib telefon. Qarang, siz men sizdan so'rayotgan ma'lumot bu davlat xavfsizligi yoki sir hisoblanadigan ma'lumot emas bu. Men advokatman deyapman sizga. Siz menga ishonmayapsiz, aka. Men sizga hozir bilib ayta olmayapsan, siz menga telefonni qo'yib qo'yasan, ishonmaysan, qilmaysan deyapsiz. Men qaytarib qilaman, aka. Bo'ldi, sizni ogohlantirdim-a? Zaps bo'lgan, bu joylashtiriladi. Agar qaytib qilmasangiz, sizga qaytarib telefon qilaman deb. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, tushunarli. Alo. Alo. Oke, yaxshimisiz? Rahmat, tashakkur. Hozir qarang, men so'radim. Aniq ichki ishlar bosh boshqarmasida. Aha. Hozir sizga yo'l bo'yotgan bo'lsa, o'tib borib qabuliga yozib kirar ekansiz. Qaysi qabuliga yozildi? Men bilmayman o'sha qabul. O'sha yerda bosa qabul bor. O'sha yerda siz menga nimani bilib berishingiz kerak edi? Panelnidan qachon, kim, qaysi hujjat bilan olib chiqib ketdi deyapman. Qaysi hujjatlar qattaligini deyapsiz? Qattaligini men sizga aytaman. Ichkilar bosh boshqarmasi degan. Qattaligini boya aytdingiz menga, men sizga aytdim. Qachon olib chiqib ketilgan? Kim, qaysi bo'lim, qaysi xizmat olib chiqib ketdi deyapman. Aka, men sizga telefon orqali u qaysi bo'lim nima olib ketgan aytaman. Siz nimani bilib berdingiz hozir? Gududa deb boya aytdingiz, hozir yana Gududa deyapsiz. Nimani bilib berdingiz menga? Mana, Gududa degan aytaman. Voy. Ha, boya aytmadingiz Gududa deb. Ichki ishlar bosh boshqarmasi bilan qattiq aniq bilib berdim. Ichki ishlar bosh boshqarmasi bilan Gududa boshqa joyi? Men sizga boshqa demayman-da, yana qattiq so'zlarga tushamaysiz-chi?
Ben sizge mantiqiy savol beraman. Boya guvdi dedi o'zingiz. Hozir ham guvdi dedi o'zingiz. Menga nima yangi ma'lumot bilib berdingiz? Ishlar bosh boshqarmasi ekanda onda. Ha. Xo'p. To'g'rimi? Ha, boya aytdingiz buni. Keyin nima menga yangi ma'lumot bilib berdingiz? Hozir bilib beraman, to'xtab turing dedingiz-ku. Telefon orqali bermayman menda. Qaysi kim olib ketdi? Ne mani aldadingiz bo'lmasa, to'xtab turing, hozir bilib yetib boraman deb. Rahbarlarim beradi. Mani ne aldadingiz unda? Kim aldayapti? To'xtating, to'xtating, hozir bilib beraman dedingiz. Qovaraman dedingiz. Nimani bilib berdingiz? Siz menga fuqaroni qatlagan aniqini bilib bergin deyapsiz, Nosirov Hojakbarni. Men sizga bilib, men sizga telefon qilaman qatlagan. Men sizga aniqini bilib bergin deb boya ham savol berdim. Guvdi deb aniq aytib bo'ldingiz. Men sizga keyin savol berdim. Guvdiga keldim, yo'q bo'tdi. Sizlardan panelnikdan qachon, kim, qaysi hujjat bilan olib chiqib ketdi, shuni bilib bering dedim. Bo'ldi, hozir surishtiraman dedingiz. Jurnalni so'rayman dedingiz. Telefonim bitta dedingiz. Buni o'chirib turib so'rashim kerak dedingiz. Nimani so'radingiz? Kim olib chiqib ketdi? Qachon olib chiqib ketibdi? Menga aytdi, men sizga aytaman, ishchilar boshini so'rasa, kim olib kelsin deyapti. Bo'ldi. Ha, bo'ldi, tushunarli. Rahbariyat sizga aytib qo'ying, o'sha mana shu hozir bizlar ma'lumotlarimiz anaqaga chiqarkan olmay vaqt bostalarga deb qo'ying, bo'ldi.